Mana ikkinchi qismga xush kelibsizlar, do'stlar. Assalomu alaykum. Bu bugungi videomizda boyagi survivalni ikkinchi qismini olamiz. To'xtanglar, mana buni bunday qilamiz. Bu videoning ikkinchi qismi. Videoga like bosa, kanalga obuna bo'lib qo'yish mumkin. Shuncha qilgan mehnatimizni anaqa qilyapti. 90 90 96% odamlar obunasiz ko'ryapti. Bu nima degan? O, rahmat. Xullas, portalga surish kerak. Meni arbaletim qani, men bu yoqqa Manda arbalet bor. Nechta? Unda qotibdi. Bitta sehrlangan. Agar men Wi-Fi'ni o'chirsam yomon. Ol, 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 ol. Meni Wi-Fi qotyapti. Oli. Endi Wi-Fi qotdi, jinni qanday olaman? Bo'lsa videoni stop qilib qo'yaman. Xullas, o'q olish kerak, lekin menda o'q yo'q, senda o'q bormi? Ham bor. Golem o'ladi hozir, yo'q. Golem urishini xohlamayman. Yappa, yappa. Menda qilich bor sehrlangan. Bo'ldi, bo'ldimi? Bo'ldi, zo'r golem. Senga temir kerak. Temir blogim ham yo'q, e. Manda bor. Endi menga o'sha tashlab ber. O'zim yasayolman. Bu yerda sehrlangan nonga sehrlangan oltin olma berar ekan. Unda men ketdim, somonni yig'ib kelay. Somonni yig'ib kelay, to'xtab turaman men buni. Bu yoqqa tashlaylik. Endi Creeper! Uy, yaxshi aslaham bor. Bo'lmasa bitta o'lib ketardi. Nimaga buni tuzatib olmabdi? Bilmasam. Turibdi beraman. Sen menga anaqa ham berib tur. Foyda. Men usha temir oldim. Temir ber. Hozir. Molni yushasang. Okey, rahmat. Qarasam bir стак kayf. Faqat portalga sur anaqa sakrab olmayman. Ye. Buni qanday anaqa qilsa bo'ladi? Mana bosaygan joyda. Yo'q, bu narsa sotadi. Bu golem qanday tuzatsak bo'lar ekan? O'tirib turib qilsam ham O'xshamayapti. Ha, mayli golem, kechirasan. Creeper o'ldimi? Maytdagi suvga nima bo'ldi? Qani? Creeper portladi. Ko'rmagansan deb. Hozir men anu ketma yasab olay. Golem suv temir golem suvga tusha olmaydi. A, uni olib chiq urmasdan. Men olib chiqa olmayman. Hozir mayt To'xta, men nima qilmoqchi edim o'zi? Ah, ketmon yasamoqchi edim. Ketmon. Hop, hop, hop. Ne ketmon anaqa mo'lar ko'ryapsa desa, o'zi bilib turibsa, nonga anu sotar ekan. Qotib qoldi golem. Qani? Golemni yo'qotma, juda menga вообще. Bo'ldi, bo'ldi, suvdan chiqardim. Qani? Yana qotib qoldi. O'zi suvga kelyapti. Muhimi ishlayapti. Voy, men non yasashim kerak-ku. Versak yana qolib ketdi. Men yasa olaman. Lekin versak kerak. A, versak mana bu yerda. Bu suv bu creeper xumoy. Creeper portlaganda boya. Shunga asabim chiqib ketdi. Ey, kim uryapti mani? Mana bu yerda creeper portlabdi. Nega mani uryapti mana bu golem? O'ldirma uni, o'ldirma. U Qoch mani ket, uryapti. Qoch ket, qoch ket. U mani uryapti. Qochib ket. Men non yasashim kerak. Men boydan beri nimalar qilman? Suvlarni yopib tashlayman. 21 non chiqargan. Bu ikkinchi qismni ko'ryapsizlar. Ana videoga like bosa, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Muroqda ayt. To'g'ri. Obuna bo'lishni unutmanglar. 96% odam obunasiz ko'ryapti. Ko'ryapti. Вообще bu to'g'irlash kerak. Ne urdi? Voy, urib yubordim man, jinniman, jinniman. Urib yubordim. Lekin menga tegmayapti. Urma, jinni o'ldirib qo'yasan. Bu o'ldirur kerak emas golem bizga. Essiz. Ye, shuncha narsa tushdimi? Nima tushdi? Sehrlangan stol tushdi. Rostdan. Nima bu golem? Men ketdi bilaman, pashalashib o'tirgim kelmayapti, qara. O'q bor faqat. Mani Bittadan o'qim bor. Tasavvur qilyapsanmi? Ye, Do'stlar, biz cheksizdan anu, ya'ni Yo'qol. kreativ Voy bilan elga surardim. Bilmasdan. Hozir do'stlar, sekund. Ye. Qo'rqar. Do'stlar, endi olishga majbur edim. Ye, bu yerda qo'yma qotdi. O'zim ham shuni aytdim-da. Essiz qo'ysini kuning bitganga o'xshaydi. Men yovuzman, ha ha ha. Men yovuzman. Oz. Muhammadjonni yovuz dedi, oshxona esdan chiqmasin. Jinni emasmisan, nega beri anaqa o'ynayapsan? Kirkam yo'q o'zi, jinni emasmisan? Menda endi жемчуг bor. Men hali ketaman men. 12 ta endi жемчуг im bor. Hop. Men u yoqqa o'tdimmi? Yo'q, men tushib ketyapmanmi qayerqadir? Voy, bo'shliqqa tushib ketdim. Voy, bo'shliqqa. Yo'q, kreativda o'zimni qutqarib qoldim. Wi-Fi kodi nima edi? Necha? 1989, 1986, 86. 6. 1989. 980. 9. Bo'ldi. Yo'q, mana keldik. Давай, давай. Endi dragon, sen mendan ko'rasan, o'zimni kamonlarim tiqillab yotibdi ekan. Tillata. Hop, portladi. Endi dragon menga qarab kelyapti. Xullas, yotoqqa olish kerak edi, Murohit. Aytdim sen, yotoq olish kerak. Menda olma bor. Assalomu alaykum. Biz portalga sakraylik, xayr. Minecraft.